Tayyor priseplerimizdan, zakazga tayyorlanayotgan priseplarimiz bir qator obzor qilib o'tamiz. Prisep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qari shahrida. Oldindan manzilni tushuntirib o'tamiz. Yerqo'rg'ondan kelaverishda mashina bozoriga yetmasi 300-400 metr yetmasi mana 8 etajli domning ro'parasida avto skrap servisga kelaverasizlar. Bir moslik, ikki moslik priseplerimizning tayyorlari ham bor. Mana tentligi ham bor. Kimga tentlik kerak, kimga tentsizi kerak. Bu 2.40 ga 1.40 Damas balonlarda qilingan. Bu 2 metrga 1.30, narigi 1.30 ga 2.40 razmerda, 1.70 ga 2.80 razmerda, 2.5 ga 1.5 razmerda narigi ikki mosliklarimiz. Kattarog'i 1.70 ga 2.80 razmerda. Juda baquvvat profillardan, juda mustahkam qilib ishlangan o'rtoqlar, e'tibor qilamiz. Ramazon aksiyasi ketyapti. Oldingi sotilib turgan narximizdan 1 million aksiya qilib beryapmiz. Undan tashqari elektromontajimiz, parkoplarimiz 800 ming so'mlik parkoplarimiz, elektromontajlarimiz bonus qilib beryapmiz undan tashqari. Mana bu yerda sotilgan prisepimiz 2.5 ga 1.5 razmerda 11.5 millionga sotganmiz. Zakaz asosida tayyorlab berdik. Diskalarni o'zlari olib kelib berdi. Mana original Gentran diskalarda, balonlari ham yangi mana. Resorlarga e'tibor qilamiz o'rtoqlar. Resorlari 1.5 tonna bemalol bosaverasiz. Gazon resorlaridan bo'lyapti. Chorva mollarining bosh qismi chiqib turishi uchun mana oldiga 40 sm chiqarilgan. Parkoplarini ham juda baquvvat qilib ruloy taygalardan qilib berdik mana. Do'stim, prisep ma'qul bo'ldimi? Ko'ngingizdagidek bo'ldimi? Ko'ngildagidek. Mayli, yaxshi kunlarga ishlating do'stim. Shu kishi YouTube'dan qanchadan beri kuzatib kelasiz? Bir 5-6 oydan beri. 5-6 oydan beri kuzatib kelaman. Obunachi O'zingizni bo'lib ko'rib zakaz beraman dedilar. Bir 3-4 kun oldin zakaz beruvdilar. Zakazlari tayyor bo'ldi. Mana ko'rganlaringizdek. Shunda boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, ha, shu yoqqa kelsa, retseptni originalini shu yoqdan oladi. Mayli, rahmat, salomat bo'l. Yaxshi kunlarga buyursin. O'rtoqlar, mana e'tibor qilamiz. 2.5 ga 1.5 razmerda. Murojaat uchun mana telefonlarimiz 99 577 46 46 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Ramazon aksiyasi 1 million Ramazon aksiyasidan unumli foydalanib qolinglar. Xudo xolasa bu yog'i endi bir haftachama qoldi deymanda. Mana bu yerda yana bitta zakaz prisepimiz. Bu zakaz bilan tayyorlangan nonchi nonvoychi akaxonlarga qilingan bu. Qalin listlardan qilingan, oldi shamol kesadigan bo'lgan, tentlari bilan ichkaridan obshipka ham obshipka qilinadi. Xudo xolasa buni 11 millionga chiroyli qilib taxlab berganmiz. Xudo xolasa kraska jarayoniga endi keldik. Kraskalarni cho'tka qilib beramiz. Xudo xolasa mana ichkarida ham 2.40 ga 1.40, 2.5 ga 1.5. Keyin mana bu yerda 2.5 ga 1.5 ikki moslik prisepimiz. Mana karkaslariga e'tibor qilingan o'rtoqlar, juda qalin to'qilgan. Juda qalin to'qilgan karkaslari. Hamma narsasi yangi materialdan bo'ladi mana. Xudo xolasa kimga bir moslik, ikki moslik prisepda kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. 10 yil bo'ldi prisep ishlab chiqaramiz o'rtoqlar. Tanlovda adashmang. Prisepni zo'ri keladi, kerak bo'ladigan bo'lsa mana. Strumenkalar, strumenkalar joylashishiga e'tibor qilamiz mana o'rtoqlar. Juda mustahkam joylashgan. Strumenkalarga e'tibor qilinglar. Strumenkalar 53 ni gazonlari 53larda resorni ushlab turgich strumenkalarda mana resorlarimiz ham e'tibor qilinglar o'rtoqlar. Juda qalin gazonlari resoridan bo'lyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Tinchlikda, sog'likda uchrashguncha.